o'lsang kim yig'laydi yetmish oltinchi bob o'z hayotingning rahbariga aylan bo'lish yo bo'lmasligi faqat menga bog'liq ana sizga g'aroyib falsafa yaqinda gazetada o'qib qoldim aholining o'n foizi keksalik uchun lotereyadan pul yutib olishiga ishonadi qarang qanchalar ko'p odamlar kelajagini o'z faoliyatiga emas tasodifga bog'laydi bu menga ukamda bolaligida bo'lgan bir odatni eslatdi agar ukam stoldan tushib ketayotgan stakanni ko'rib qolsa uni ushlab qolish uchun tashlanmasdi sinish ovozini eshitmaslik uchun quloqlarini kaftlari bilan mahkam berkitib olardi to'g'ri hozir u katta odam garvardda o'qidi taniqli ko'z shifokori bo'lib yetishdi işte. ko'rib turibsizki odat uning kamol topishiga xalaqit bermadi bu kichik voqeadan kelib chiqadigan xulosa shu hayot voqeliklari qarshisida ko'zlaringiz va quloqlaringizni ochiq tutish kerak agar biz o'z hayotimizni boshqarishni bilmasak hammasini qo'limizga olib o'z maqsadimizga erishmasak hayotning o'zi bizni qo'liga oladi bu esa biz istamagan natijalarga olib kelishi aniq bu insoniyatni ming yillar mobaynida boshqarib kelgan tabiat qonuni yaqin haftalar ichida faolroq hayot kechirishga o'tish uchun o'zingizni o'z hayotingizning rahbari deb biling barcha rahbarlar esa bo'lish yo bo'lmasligi faqat menga bog'liq degan nuqtai nazar inson hayotida orzuining amalga oshishi uchun katalizator vazifasini o'tashini juda yaxshi bilishadi xuddi shu tarzda biron ishingiz amalga oshishini istasangiz o'zingizga omad kulib boqishini kutib o'tirmang bu ishni amalga oshirishning chora tadbirlarini ko'ring agar siz mazkur muammoni hal qilishga ko'maklashishga qodir odamni bilsangiz vaziyatdan foydalangan holda telefonni oling va unga qo'ng'iroq qiling yodingizda tuting yo o'zingizni oqlab harakatsiz o'tirish yoki taraqqiyot ikkalasidan birini tanlash lozim men yurist bo'lib ishlayotganimda xizmat xonam yirik biznes markazi binosida edi ofisimga elektr poyezdida qirq besh daqiqada yetib borardim har kuni vagonda yonimda o'tiradigan odamni men oxir oqibat o'z hayotining namunali rahbari sifatida tan ola boshladim u joyida boshqa ko'plab yo'lovchilar kabi mudrab yoki xayolga berilib o'tirmasdi yo'lidagi qirq besh daqiqani jismoniy mashg'ulotlarga bag'ishlardi hamrohim joyiga o'tirganidan to oxirigi yetib kelgunimizga qadar qo'llarini uqalar bo'ynini aylantirar xullas sog'liq uchun foydali boshqa serharakat mashqlarni ham bajarardi u boshqalar kabi jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishga istagim boru vaqtim yo'q deya shikoyat qilib o'tirmadi vaziyatdan foydalanib istagini amalga oshirish chorasini ko'rdi albatta tashqaridan u hatto esa pastroq bo'lib ko'rinishi mumkin ammo siz o'zingizga zarur mashg'ulot bilan band bo'lsangiz atrofdagilarning fikr mulohazalari bilan nima ishingiz bor to'g'rimi agar siz o'z hayotingizni qo'lga olsangiz dunyo qarashingiz tubdan o'zgaradi siz oddiy yo'lovchi kabi hayot oqimida beharakat suzib ketavermaysiz balki kema darg'asiga aylanasiz va kemangizni o'zingiz ma'qul ko'rgan manzilga boshlab kelasiz suvning ko'tarilishi pasayishi kabi injiqliklarga aslo bo'ysunmaysiz hayotingizni ko'nglingizdagiday nazorat qilishga o'tganingizda esa William Jonesning meni ham bir paytlar rosa ilhomlantirgan dono so'zlari ustida mulohaza yuritib ko'ring insoniyat orasida keng tarqalgan reallik instinkti dunyoni qahramonlar sahnasiga aylantiradi